mahalle byudjeti tizimi haqida bilasizmi? Ushbu tizim prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan bo'lib, endilikda u orqali har bir mahalla o'zining ijtimoiy-iqtisodiy muammolarini mustaqil hal etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tizim qanday ishlaydi? Bunda bir mahallaning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holda qo'shimcha manbalarni izlash va ularning daromadlari bazasini kengaytirish orqali mahallalardagi mavjud muammolar bartaraf etiladi. Shu yilning 1-yanvardan boshlab mahalla byudjeti tizimi eksperiment tariqasida joriy etilgan tumanlarda bir mahallaning mol-mulk va yer solig'i bo'yicha undirilgan mablag'larining 10% har oyda keyingi oyning 10-sanasiga qadar tuman byudjetlari orqali tegishli jamg'armalarga yo'naltiriladi. Keyingi bosqichda tizim asosida shakllantirilgan mablag'lar hisobidan moliyalashtirilishi taklif etilayotgan va amalga oshirilgan tadbirlar to'g'risidagi ma'lumotlar ochiq byudjet axborot portaliga joylashtirib boriladi. Jamoatchilik fikri va takliflari asosida shakllangan takliflar ovoz berish jarayoni orqali saralab olinadi va ularga shakllantirilgan mablag'lar yo'naltiriladi. Amalga oshirilgan tadbirlardan kelib chiqib, mutasaddi vazirliklar va idoralar tomonidan huquqiy eksperiment natijalari tahlil qilinadi. Xo'sh, mablag'lar qayerga sarflanadi? Shakllantirilgan mablag'lar mahallaning infratuzilmasini yaxshilash, mahallani obodonlashtirish, ijtimoiy himoya sohalariga yo'naltiriladi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, huquqiy eksperiment tariqasida joriy etilgan Toshkent shahar, Uchtepa tumanida joylashgan 60 ta mahallalarda 65 mingdan ziyod soliq to'lovchilar mavjud. Bunda Degres mahallasida 700 ta obyekt bo'lib, yillik hisoblangan soliq summasi 513 million 100 ming so'mni, yil boshiga soliq qarzi esa 84 million 500 ming so'mni tashkil etadi. Agarda mahalla tomonidan mart oyi davomida 100 million so'm undirilsa, ushbu summaning 10% yoki 10 million so'm 10 aprelga qadar Degres mahalla jamg'armasiga o'tkazib beriladi. Masalan, Degres mahallasi undirilgan 10 million so'm mablag'ni bolalar maydonchasini ta'mirlash yoki ijtimoiy himoyaga muhtoj va kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga kiruvchi oilalarga ko'mak berishi mumkin. Unutmang, soliqlarni o'z vaqtida to'lash orqali mahallangiz farovonligiga hissangizni qo'shgan bo'lasiz.